Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Biz yor-yor qo'shig'imizga challenge e'lon qilmoqchimiz. Albatta bu ko'pchilik mana shu podpischilarimizning talab istaklariga binoan bo'lmoqda. Agar xohlovchilar bo'lsa, Gulijon taronamizga ham challenge e'lon qilishlari mumkin. Gulijon taronamiz yoki yor-yor qo'shig'imizga masalan challenge qilganda albatta telefonni qo'yib yuramiz. Xolasanglar voqiyali bir qiziqarli qilsanglar ham bo'ladi. Qayerga yuborishni mana ko'rsatib qo'ydik. Barchalardan kutib qolamiz. Sog' salomat bo'linglar.